maktabgacha ta'lim sohasi uzluksiz ta'lim tizimining ilk bo'g'ini hisoblanadi va butun ta'lim tarbiya jarayonining asosiy maqsadi bo'lgan barkamol avlodni tarbiyalashga erishishda muhim ahamiyat kasb etadi 32 davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib o'tgan tadbir ham aynan shu maqsadda tashkil etildi bugungi kunda farzand tarbiyasida maktabgacha ta'lim muassasalarining o'rni beqiyos kichik yoshdagi bolalar kunning asosiy qismini shu yerda o'tkazib boshlang'ich bilimlarni o'rganadi ammo bu tarbiya jarayonida ota onalar bee'tiborlikka yo'l qo'yishi kerak degani emas zamonaviy texnologiyalar tobora rivojlanayotgan bir paytda farzand va ota onalar o'rtasida kommunikatsiya kamayib borayotganligi natijada bolalarga yetarli e'tibor qaratilmayotganligi dolzarb muammolardan biriga aylanib bormoqda mana shunday muammolarni bartaraf bar etish maqsadida tashkil etilgan biz san'atsevar oilamiz tanlovida maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchilari ota onalari bilan faol ishtirok etishdi turli xil interaktiv va ko'ngilochar topshiriqlarni bir oila bo'lib hamjihatlikda bajargan bolajonlar olam olam, -olam zavq olish bilan birga san'at yo'nalishidagi iste'dodi o'z fikrni erkin ifoda etish qobiliyati yanada shakllandi bu tadbirda juda katta o'zimizga juda katta foydali narsalar oldik albatta bu um, bolalarga juda muhim chunki bolalar xotirasida abadiy yashaydi bu narsa katta bo'lsa ham eslab yuradi bu, bu tadbirda qatnashisb biz ham bolalikka qaytdik albatta biz xursandmiz maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyachilari tomonidan tashkil etilgan musobaqa farzand tarbiyasida ikki tomonlama hamkorlikni yo'lga qo'yish san'atga bo'lgan muhabbatni oshirishda yaqindan yordam berishi shubhasiz muassasa musiqa rahbari tomonidan berilgan kreativ shartlarni muvaffaqiyatli bajargan oilalar turli nominatsiyalar bilan taqdirlanib diplom hamda esdalik sovg'alari topshirildi